Mani tanimayapsanmi? Man mahallani shu братан Lyoxasi bo'laman. E, san kimsan mani tinchlantiradigan? Buzib tashlayman, bilding? Orqangdan kiming bo'lsa ham buzib tashlayman. Shunaqa zo'rmisan sen? Siz ham zo'rsiz, men ham zo'rman. Nima, man odam emasmanmi? Man odam emasmanmi? Hayot san bilan manga berilibdimi? Yashash kerak. Yashaganda ham yaxshi yashash kerak. Voy, men qara, hamma yoqni pul bosib ketdi. Uyimni yerto'lasida ham pul, tomga chiqsam ham pul, hammomga otsam ham pul. Xullas, hamma yoqda pul. Hozircha shu ham bo'laveradi. Ja haligi dabdabali saroy qurib yuborsak ham gap so'z ko'payib ketadi. Bu shaharga dodaxo'jalik qilish faqat sizga yarashadi, boyvachcha. Sekin gapiring. Devorda ham quloq bo'ladi. Siz hech narsa gapirmadingiz. Men bo'lsam eshitmadim. Bizni ishimiz nozik. Ikkita uchta kooperativ ochganmiz. Ba'zan qing'ir ish bilan hukumatni ham aldab qo'yamiz.